Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Qirg'izistonning Issiqko'l viloyatiga sel keldi. 100 dan ortiq uylar va pansionatlarning hovlilarini suv bosdi. Hodisa joyiga 80 dan ortiq FVV qutqaruvchilari, 3 ta motopom va 3 ta ekskavator, 4 ta yuk tashuvchi va 1 ta buldozer yuborildi. Sel oqibatlarini bartaraf etish ishlariga 300 dan ortiq kishi jalb qilingan. Shunaqa do'stlar. Barcha videolarni birgalikda ko'ramiz.